Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Yigitning ichini nimadir kemira boshladi. Qani hozir avtobusdan tushsa-yu, ortiga qaytib borib o'sha yaramasni ushlasa. Qilgan ishi uchun obdon ta'zirini berib, keyin qizning narsalarini qaytarib olib bersa. Bora-bora qiz unga yanayam ko'proq qaray boshladi. Murod ortiq chidolmadi. Qanday qilib shunday suluv qizning yoshli ko'ziga boqsin? Uning o'rnida Shahlo ham bo'lishi mumkin edi-ku. Lekin nima bo'lganda ham unga yordam bera olmaydi. U bunday ahvolda boshqa keta olmasligiga ko'zi yetgach, navbatdagi bekatda tushib qoldi. Boshqasida ketaman deb xayol qildi. Bekatda dili xufton bo'lib turganida yon tomonidan "Aka, yordam berib yuboring" degan ovoz keldi. O'girilib qarasa, o'sha avtobusdagi qiz. "Mutlaqo pulim qolmadi. Shu yerdan boshqa avtobusga chiqib ketishim kerak", dedi qiz kipriklari pirpirab. "Ko'pmidi pulingiz?" so'radi Murod unga ich-ichidan rahmi kelib. "Talabaman, kvartirada turaman. Bugun uyga borib kvartira pulini olib kelayotgandim." Qiz boshqa gapira olmadi. Yig'isi uni so'zlashga qo'ymadi. Aksiga olib, Murodning yonida bor yo'g'i 500 so'm qolgan. Qayerga qancha sarflaganini hisoblab yuradigan Murod buni yaxshi biladi. Agar shu pulini beradigan bo'lsa, u butunlay so'msiz qoladi. Valyutasini esa bu yerda almashtirishning iloji yo'q. Qolaversa, 500 bilan qizning muammosi hal bo'lmaydi. Yigitning boshi qotdi. Bir muddat nima qilarini bilmay o'ylanib turdi. Qarshisidagi qizning qarashlarida shunaqangi mung bor ediki, har qanday er kishining yuragini o'ynatib yuboradi. Murod cho'ntagiga qo'lini tiqdi. Qog'ozning bir chetini sekin yirtdi va dollarlar orasidan bittasini sug'urdi-da, kafti orasida g'ijimlagancha qizning qo'liga tutqazdi. "Birov ko'rmasin. Keyin mana bu 500 so'mni ham oling. Valyuta almashtiradigan joygacha yetib olasiz. Ko'proq berardim-u, afsus, o'zimda qolmadi", dedi u birdan ko'zlari porlab ketgan qizga. "Rahmat akajon, yaxshi kunlaringizda qaytarayin. Men qaytarmasam, xudo onchandan ko'proq qilib qaytarsin", deya minnatdorchilik bildirishga tushib ketdi qiz. Murod o'zini qo'yarga joy topa olmay qoldi. Axir bekatda qancha odam bo'lsa, hammasining ko'zi ularda. "Qani endi sekinroq gapirsa, battar ovoz balandlashib ketyapti. Bo'pti, bo'pti singlim, ana avtobus kelib qoldi. Siz bemalol boravering, faqat ehtiyot bo'ling", deb Murod nari ketdi. Shu bilan birga qizga qaramaslikka harakat qildi. U juda g'alati ahvolga tushgan edi, chunki qizni kam gap deb o'ylagandi. Undan bunaqangi so'zlar chiqishi mutlaqo xayoliga kelmagandi. Agar o'zi o'ylaganiday bo'lganda edi, kvartirasigacha olib borib qo'yardi. Avtobus odamlarni tushirib, o'rnini yana to'ldirganidan keyin jo'nab ketdi. Shungacha Murod bir marta bo'lsin u tomonga qarab qo'ymadi. "Mana, taksida ketmaganimning oqibati. O'ktamning hamma gapiga ham kiravermay deyman-u. Uf", deya xayol surayotgan mahal uning yelkasiga qo'l tegdi. O'girilib qarasa, elliklar atrofidagi sochlari oppoq, oddiygina kiyingan bir kishi turibdi. "Bekor qildingiz, do'stim", dedi u qandaydir boshqacha nigoh bilan. "Nimani?" so'radi Murod. "Boyagi qizga pul berib, qancha berganingizni bilmadim-u, lekin u sizni aldab ketdi." Teskari o'girilishingiz bilan avtobusning orqasidan kelib to'xtagan yashil Jiguliga yugurib chiqib ketdi. Mashinadagi yigit bilan o'pishib ko'rishdi. Keyin sizga qo'lini siltab ketdi. Murod butunlay baqa bo'lib qoldi. Quloqlari bitib qolganday edi. Shunaqangi mulzam bo'ldiki, yer yorilmadi, kirib ketmadi. Xabarchi odamning ko'ziga qarashga yuzi chidamadi. Hatto unga bir og'iz ham so'z ayta olmadi. O'girildi-yu, ildam yurib ketdi. Boshi g'uvilladi. Nimani xayol qilishni ham bilmaydi. Axir uni kuppa-kunduz kuni yana o'zini rozi qilib tunab ketishgandi. Tag'in qiz bola shu ishni qildi. Uning yig'laganini, chorasiz qolganini ko'rgan Murodning o'zi ham yig'lab yuboray degandi-ku. Odam shunchalik makkor bo'ladimi? Qiz bola-ya. U xayolida o'sha notanish qizning siymosini tiklashga urinib ko'rdi. Yaxshilab o'ylab qarasa, uni o'zi avtobusga chiqqan bekatda ko'rganday edi. Ha, ko'ruvdi. Avtobusga avval uni chiqarib yuborgandi. Qiz qanday qilib unda pul borligini sezgan Murod aqliga sig'dira olmasdi. Hayajon bosib, cho'ntagining ustidan tez-tez urib qo'ygani esa sira xayoliga kelmasdi. Murod tushkun kayfiyatda qancha yurganini sezmadi ham.
yuraverdi, yuraverdi. Bir payt qarasa, valyuta almashtirish shoxobchasining yoniga borib qolibdi. Alam ustida cho'ntagidan yana bitta kupyura chiqarib, so'mga almashtirdi. So'ng taksiga o'tirib kasalxonaga bordi. To'g'ri Shahloning palatasiga kirdi. Qiz devor tomonga o'girilgancha hayol ummoniga sho'ng'ib yotardi. Aftidan u o'zining o'yiga shunchalik berilib ketgandiki, hatto Murodning oyoq tovushini ham eshitmadi. Yigit uning yuzidan o'pib qo'yganida, cho'chib tushganidan baqirib yuborayozdi. Sevgilisini ko'rganida esa ko'zlari porlab, birdan yoshlandi. "Sog'ayib qoldingizmi, yaxshi qiz?" so'radi Murod uni erkalab. "Nega shu paytgacha kelmadingiz? Kutaverib ko'zlarim to'rt bo'ldi. Har xil yomon xayollarga boraverib jinni bo'layozdim. Qo'rqib ketdim," dedi qiz yig'lab. So'ng yigitning qo'lidan ushlab o'ziga tortdi. "Men hech qachon tashlab ketmaysiz-a?" deya yalinchoq ovozda so'radi. Murodning xayoliga birdan avtobusdagi qiz keldi. U ham yig'laganida odamni ezib yuborardi. Shahloning yig'isi ham unikiga o'xshab ketdi. U so'zlash uchun og'iz juftlagan mahal eshik qarsillab ochildi. Yigit bilan qiz birdan cho'chib tushdi. Ikkalasi ham bir-birini qo'yib yuborib, birdan eshik tarafga yuzlanishdi. Ne ko'z bilan ko'rishsinki, ostonada qo'lini beliga tirab Xonzoda turardi. "Ana, buni ko'rib qo'yinglar," deb baqirdi u va 2-3 qadam ichkariga qadam bosdi. "Ushlanglar o'g'rini." U shunday deyishi bilan orqa tomonda ikkita militsioner paydo bo'ldi. Shohruxning basharasiga qarab bo'lmasdi. Ikkala barzangi uni shunaqangi ayamasdan urishardiki, yigit kelganiga pushaymon yeya boshladi. "Nima qilyapsanlar, itemganlar?" deya baqirib yubordi Roman Fyodorovich. Yigitlari birdan urushdan to'xtab, xo'jayinlariga qarashdi. Roman Fyodorovich baqirish bilan cheklanmay, ikki barzangining qorniga tepdi. "Eshigimning oldida shunaqangi ish qilasanlarmi, haromilar? Biror joyga oborib gumdon qilmaysanlarmi? Kimga tomosha ko'rsatmoqchi bo'layapsanlar? Ko'zimdan yo'qot buni!" deb qichqirgan Roman Fyodorovich Shohruxni qo'li bilan ko'rsatdi. Ayb ish qilib qo'yganlaridan dag'-dag' qaltirayotgan yigitlarga jon kirdi. Ikkovi Shohruxning ikki qo'ltig'idan oldi. Xuddi shu payt butunlay holdan toygan yigit, "Men sizga yordam bergani keldim," deyishga ulgurdi. Oksananing izma-iz chiqib kelganini ko'rib jahli chiqqan Roman Fyodorovich qizining yelkasidan quchib, ichkariga boshlayotgan joyda to'xtadi-da ortiga o'girilib, "Nima? Yordam? Qanaqa yordam? Shoshmanglar-chi?" deya yigitlarini to'xtatdi va Shohruxning yoniga kelib, uning yuziga yaxshilab qaradi. Tani olmagach so'radi, "Kimsan?" "Sizga yordam bergani kelganman," dedi Shohruh. Uning og'zi to'la qon bo'lgani uchun yaxshi gapira olmadi. Roman Fyodorovich biroz unga tikilib turgach, yigitlariga tezda ichkariga olib kirib, yuz-ko'zlarini yaxshilab yuvib, yangi kiyim kiydirishlarini buyurdi-da, qizini yetaklab hovliga kirib ketdi. Tansoqchilar shoshib qolishdi. Uchchalasi Shohruxni dast ko'tarib, ichkariga olib kirib ketishdi. Darrov uni cho'miltirishdi. Kiyim bosh bilan ta'minlashdi. Yigit to'la o'ziga kelib olishi uchun dori berishdi. Ammo yuzi va peshonasining yorilganini, ko'zining ko'karganini tuzatish olmadi. Buning uchun kechirim so'rashdi. Roman Fyodorovich hamma ishlarni oxirlatib, qadahni to'ldirib viski quydi-da, uni bir-bir xoplagancha o'zi doim sevib o'qiydigan muhr romanini mutolaa qilishga tushdi. Bu asarni u necha martalab o'qib chiqqan, lekin har safar o'zgacha bir ruh, quvvat topgani bois yana qayta ko'z yugurtirishdan zerikmasdi. Hozir ham kitob birdan diqqatini tortib, talay muddat qo'lidan qo'yolmay qoldi. Faqat doimgiday 8-chi sahifadan so'ng o'z xayollariga g'arq bo'ldi. Ko'zi satrlar ustida yurar, keyingi betga o'tar, xayollari esa qiladigan ishining lazzatiga ko'milgandi. "Mumkinmi?" dedi yigitlaridan biri eshikdan boshini suqib. Roman Fyodorovich ko'zoynagini olib stol ustiga qo'ydi-da, yigitiga yuzlandi. "Yigit o'ziga keldimi?" "Ha, kiraversinmi?" "Bemalol. Ha, unga ham viski keltiringlar," deb Roman Fyodorovich kitobni bir chetga qo'yib, qadahdagi sharobdan xoplab qo'ydi. Shohruh bankerning xonasiga kirishi bilan atrofga bir qur nazar tashladi. Yevropa uslubida bezatilgan xona shu qarashining o'zidayoq yoqdi. "Oh, mening kichik do'stim," deya o'rnidan turdi Roman Fyodorovich. "Anglashilmovchilik uchun sizdan ming bor uzr so'rayman.
Ba'zan atrofingda hech baloga aql yetmaydigan ahmoqlar paydo bo'lib qolganini sezmay qolar ekansan. U Shohruxning qo'lini siqib ko'rishdi. Xona to'ridagi lip-lip yonib turgan pechning yoniga yigitning yelkasidan quchib olib borib, yumshoq orom kursiga o'tkazdi. Keyin o'zi boshqasiga o'tirdi. Keltirilgan viskidan xo'plab, yigitni ham ichishga da'vat qildi. Keyin yon cho'ntagidan Gavana sigaretasini olib labiga qistirdi. Yonayotgan o'tin bo'lakchasi bilan tamakisini tutatdi.